Diyor polvon, mahkam bo'ling. Qoch, piyoda, qoch. Diyor polvon, mahkam bo'ling. Toy! Toy! Ana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Qoch, piyoda, qoch. Halollang, halollang. Yevroda Normamat Nahalboyevni yevrosi bilan. Halol, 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 halol. Chapmaydilar, yigitlar, chapmanglar, mana shu otda bo'lak, chapmang. Ikkita ot surindi. Ey, otga havo tegsin, ey, nima qilasan? Ayilni qattiq qisib qolgan, havo yetmay qolyapti. Toyda ayilni qattiq qismaydi. Al dedik. Marraga yaqin joyda surindi polvon. Diyor polvon, aziz do'stlar, Diyor polvon, Kafaning polvoni, Normamat Mahalboyev yaqinda katta ko'kpari bergan. Elbekjon, Normamat Mahalboyev otlari bilan tashlab Diyor polvon mashhur polvonimiz. Ana takani olib kelinglar, chopmay turinglar, ey. Salomat akamiz yo'q.